Hurmatli do'stlar, mana Nexia 2 avtomobilimiz 2015, oxiri 2016 yil chiqqan 1.6 luks konditsioner. Atar holatlarimiz mana. Xo'p, gidravlika, konditsioner, metan gazlari, 1.6 mashinamiz. Godwebs kelay 2016. Mana holat, balon holatlarimiz, balon holatlari yangi ekan. Eskilarda salon holatlarimiz o'yna ko'tarib chiqishda elektronli polik bor, jihozlar sidinalar top-toza ekan. Xo'p, 3-chi pakalini metan, o'zining audio sistemasi, konditsionerlar bor. Salon holatlarimiz. Xo'p, mana 100 talik metan. Bagaj holatlari, kluch kalitlar bor hammasi mana. Xo'p. Aka, zapaska balon bormi? Qo'shib berasizmi? Ha. Qo'shib beriladi. Xo'p, mana 2015-16 70,000 yurgan. 97-lik 726-09-80 raqami, yetib qolsa. Aka, kraskasi bormi yo'qmi? Mas kraskasi bormi? Yo'q, kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, top-toza. 15-da oxir 16 chiqqan. 1.6. Luks konditsioner. 70,000 probek. Qancha deyapsiz aka narxi? 6700. 6700 da kelishamizmi endi? Ha, kelishamiz. Qanchaga bermadingiz aka buni bozorda? Ko'ramiz, bozor baholasi. 6.5 bo'lsa beramiz. 6.5 bo'lsa beramiz-a? O'sha telefon nomerlari ishinga telefon qilsa, bola 6.5 beradi akamiz mana 2015-16 70,000 yurgan X2 tozasi. Endi sotsada 100% garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksinlarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulumdan boshqa barcha tarkibida o'g'iluvchi alqadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni sovuq savdo internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar sovuq savdo internet magazinida. Siz hali ham vitiligo, psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini sovuq savdo internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sovuq savdo internet magazini doimo xizmatingizda. Hurmatli do'stlar, mana yana 1.6 Nexia avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 benzin konditsioner, gidravlika bor. Mashinamiz benzinda yurgan ekan, kelaman. 2013. Balon holatlari chanib qo'y. Yumshoq balonlar qo'yilgan, balon holatlari o'rtacha. Avrotli bakovoylar. Salon holatlarimiz o'yna ko'tarib chiqishda elektronli. Poliklar bor, sidinalar top-toza. O'zining audio sistemasi. Salon holatlarimiz orqaga tanirov ko'rilgan ekan. Barlar qo'yilgan. Benzin yurgan mashinamiz. Zapaska balonlar yangi tushmagan ekan. Akin kaskas qanday mana? Kaskas tozami aka? Shirda kaskas ikkita eshigida. Ikkita eshigida bor-a, ichiga o'tmaganmi? Yo'q, yo'q. Hop, 2007 2013 probegi qancha? 90. 90,000 ya? Qancha so'rayapsiz aka? 6,000. 6,000 ya? Kam bormi? Kelishtiramizmi? Kelishtiramiz, sizlar uchun. Hop, variant barter chi? Variant barter. Variant barterga bo'ladimi? Variant kamida yaramasiz, variant bo'lsa. Kamida yarmi? 3,5 emas, qolgani variant. 3,5 pul bor aka, kelsa. Hop. Telefon nomeringiz aka? 97 457 407 450 0705 raqamiga telefon qilsin.
6000 kam bor, 2013 1.6. Hurmatli do'stlar, mana Nexia 2 avtomobilimizda oldin navorat qilingandan bitta topdagi akala 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mamlaka sportivni diskalar qo'yilgan. Motor holatlarimiz 1.6 luks konditsioner. Xo'p, mana 1.6 luks konditsioner gidravlika. Mashinamiz benzinda yurgan. Shumkalar bor aka. Qoldi shumka qilingan mashinamiz. Xo'p, mamlaka pakoyli. Salon holatlarimiz mers qilingan ekan. Eshiklar polnamas mers, mamlaka kojadan. Mers rul, mers sedenela, mers barlar. Video registrator bor. Tavlola polni o'zgartirilgan, pioner magnitofon zo'ridan qo'yilgan. Salon polni mers qilingan, tonirovka o'rilgan. Kolonkalar qo'yilgan, mers barlar, mers sedenela, gazon poliklar. Kimotiyami? Ha? Yo'q. Hech qilaqan bo'l. To'xtang. Qaysini? Bagaj holatlarimiz mamlaka 3 litrlar qo'yilgan. Chiroyli. Xo'p, zapaska balonlar bor. Akkuratni top-toza. Kolonkalar qo'yilgan. Shinamiz polni shumka qilingan. 2015. 2015 yil 102 000 yurgan. 94'lik 210 70 raqamli qilingan. Raskas top-toza. Polni salon mos qilingan. Motor o'zgartirilmagan qilinmaganmi? Motor o'zgartirilmagan. Sportivni diskalar. 102 000 probek, narxi qancha ekan? 8,5 ming. Kelishtirib beramizmi aka buni? Narxi? 8 dan pastroq 7,5 dan tepaligi bitami? Qanchaga bermadingiz aka buni? 8 ga berilmadi. 8 ga berilmadi, a? Xo'p, telefon nomeri o'sha 7007 ga telefon qilsa, variant barter qanday bo'ladi? Cheriz bank. Cheriz bank orqali bitadi akalar, mana. Nexia 2 mers qilingan akalar, polni sparnini saka diskalar 2015 102 000 probek. Kimga yoqsa telefon qilishsa. Hurmatli do'stlar, mana mokri asfalt Nexia 2 avtomobilimiz. Komentariyada ko'pchilik Nexia 2 ni mokrisdan so'raydi akalar. Xo'p, mashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Mokri asfalt, balon holatlari yaxshi. Balon holatlari. Havorotning baka oyli. Xo'p, oyna ko'tarib chiqishda elektronni. Bagaj ochamiz. Xo'p, sedenalar. Xo'p, mamlaka richaylar qo'yilgan ekan. Xo'p, luks konditsioner ekan mashinamiz. Konditsionerlar bor. Xo'p, tonirovka o'rilgan. Barlar qo'yilgan, poliklar bor. 2014. Motor holatlarimiz 1.6 motor. Xo'p, konditsioner, gidravlik hammasi bor ekan. Ezikar qutlar ham bor ekan akalar. Mashinamizni. Nexia 2 1.6 gaz o'rnatilmagan, benzinda yurgan. Mokri asfalt. Xo'p, ključ kalitlar bor. Zapaska balonlar bor, ozgina zang ko'tarildi. Aka, kaskas bormi? Oldi krilo bilan eshigini tagida bor ekan do'stlar, kraskasi. Oldi krilo eshik tagida. Xo'p, 2014 1.6 dons, 89 000 probek. Super konditsioner 1.6, 94'lik 625 77 67 raqamli telefon qilsa. Aka, narxi qancha?
6.5 kam bor, akalar? Bemalol telefon qilib 2014 model Krasnoya Nexia 1.6. Hurmatli do'stlar, mana yana bitta Nexia 2 avtomobilimiz 2016 yil sentyabr. 2016 sentyabr. 1.6. 44.5 million. 44.5 million. Kraskalar qanday? Top toza. Kraskasi top toza. Probegichi? Probeg 44.5 million. Probeg 44.5 million. Xo'p. 2016 ekspert variant. Konditsioner, gidravlika 1.6. Mashina benzinda yurgan. Top toza, balon holatlarimiz holat yaxshi, Green Max yumshoq balonlar. Salon holatlarimiz oyna ko'tarib turishlar ruchkalar ekan. Salon sovut, poliklar bor. O'zining audio tizimlari, konditsionerlar. Salon holatlari, orqaga tonirovka. Bagaj holatdan ko'rsatsak. Toza aka bu. 2016 top toza. Zapaska balonlar bor, orqa zang ko'tarilmagan. Zo'r. Holat yaxshi, kraskalar top toza. Probega qancha edi? 44.5 million. Xo'p, narxi qancha aytyapsiz? 7200 kami bor. 7200 kam bor. 6 amni tepaga bitam? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 6700 bermadim. 6700 ga berilmadi bozorda. Taqalgan 7000. Taqalgani 7000, ha? Xo'p. Kraskalar toza, 16 1.6. Ekspert variant, ekspert variant. Buni variant barteri qanday bo'ladi? Yo'q, faqat bu ham narx. Xo'p, telefon nomeri ayting. 97-lik 151 85-55. 85-55, ha? Ha. Sizga telefon qilishsa, mana 2 ni tozasi 1.6 2016 oxir chiqqan ekspert variantlardan bo'lishi 7000. Hurmatli do'stlar, mana Sergeli mashina bozorida 2016-yilda ishlab chiqarilgan 5 probek Nexia 2 avtomobilimizda topdik akalar. 5 probek radnoy turibdi akalar. Mato holatlardan boshlaymiz. Mato holatlarimiz sons 2016 mana Gottlieb piskasi. Xo'p, konditsioner yo'q ekan, gidravlika. Mashinamiz holati 2016 5 probek balon holatlar, balonlar o'sha salondan qanday chiqamiz o'shunday turibdi. Power off bak oyla. Xo'p, bular 50 ruchnoy ekan, oyna ko'tarib turishlari. Signallar top toza. Mashinada salonni hidi urib turibdi akalar. O'zini, xo'p, o'zini audio tizimlari, mashina o'zgartirilmagan, qanday turgan bo'lsa shu holatda turibdi. 2016 qanday chiqqan bo'lsa, salonda hidi bilan. Bagaj holatlari mana. Top toza, bunaqa Nexia topish qiyin. Zapaska balonlar yangi tushmagan ekan, hali 1 gram ham zang ko'tarilmagan. Top toza. Aka 2016 5 probek. Qancha qilib beramiz aka buni? 7.5 million. 7.5 million kam bormi? Taqalgan. Taqalgan 7.5 million, gap yo'q. 5 probek. Bu xo'p, telefon nomeringiz aka? 90'lik 863 0001 rakamı telefon kılıçta. Bana dostlar 7.5 million Nexia 2 5 probek top tozu. Hurmatli dostlar, bana yana bitta Nexia 2 avtomobilimiz 2015 yılda ishlab chiqarilgan 1.6 5 konditsioner gidravlikalari bor. Xo'p, metan gazlari bilan motor holatlari mana. Xo'p, balon holatlari holat yaxshi ekan. Balon holatlari
holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Bular elektronni. Salon holatlari 3-chi paketini metan bor, diskonditsioner, gidravlika, videoregistrator bor, orqali polni tonirovka qilingan ekan. Sidinalar toza, bar qo'yilgan. Mashinamiz holati yaxshi ekan. Sassanasi yaxshi. Yuztalik metan mi ekan? Yuztalik. Yuztalik metan. Zapaska balonlar bormi? Bor. Zapaska balon, ključ kartlar bor. Orqadan ko'tarilmagan zapaska balon top toza yangi ekan. Xo'p, kraskasi bormi yo'qmi? Ikkita eshigida kraskasi bor-a? U ichiga o'tmaganmi ekan mashinani? Yo'q, ichiga o'tmagan. Suyak butunmi? Suyak butun. Suyak butun. Xo'p, bu 2015, probegi qancha? 160 ming yurgan. Qancha so'rayapsiz aka? 6000 so'rayapman. 6000 so'rayapsiz, kelishtiramiz bu yerni? Kelishamiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 90-lik. 943 2772. 2772 raqamiga telefon qilsang, variant barterga bormi? Variantga ham gaplashamiz. Variantga ham gaplashamiz. Bir boshiga 4000 bilan kelsa beraverasizmi? Beramiz. Beramiz-a. Akalar bemalol telefon qilib, mana variantga so'raydigan akalarimiz bor edi kommentariyada. Yoqsa mana telefon qilib. Hurmatli do'stlar, mana Nexia 2 avtomobilimiz. Nexia 2 ni qorasidan so'ragan akalarimiz bor edi kommentariyada. Sekin qorasini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Top mashinamizni yili 2010-yil. 1.6 bez konditsioner, gidravlika. Xo'p, metan gazlari bor mana. Mashinamiz holatlari yozuv o'rnatilgan. Xo'p, balon holatlari, holatlari yaxshi ekan. Salon holatlarimiz, oyna ko'tarchilishlar elektronik. Xo'p. Lilolim qilingan ekan akalar. Polni pas. Pol. Polik bor, 3-chi pakalini metan, o'zining audio sistemasi. Xo'p. Sidinaga chexollar qo'yilgan, yaxshi chexollardan. Orqaga tangrov ko'rilgan, yon oynalarga pardasi bor ekan. 2010-yil. Eshakcha qorasi. 100-lik metan. Ключ kartlar bor. Zapaska balonlar bor. Zang ko'tarilmagan ekan. Zo'r holati. Aki kraskasi bormi yo'qmi? Kraska eshiklarda. Kraska eshiklarda? Ichiga o'tmaganmi unda? Yo'q, yo'q. Faqat shilingan. Suyak butun, shilingan. Shilingan. Tirnab o'tgan. Aha, suyak butun. Suyak butun. Xo'p, bu 2010, 1.6 bez konditsioner. Probegi qancha ekan? 128. 128 o'ziniki halol. O'ziniki halol, bir qo'l mi ekan mashina? Bir qo'l. Xo'p, nech bildingiz endi narxini? 5.5 deb turibmiz. 5.5 deb turibmiz. Kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Telefon qilsa, telefon nomeringiz aka? 93-lik. 93-lik. 238. 238. 76-63. 76-63. Variant barterga beramizmi? Yo'q, variant yo'q. Naqdga. Faqat naqdga. Mana kela telefon qilsa 5.5. 5 atrof kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Mamutiga hurmatli do'stlar, mana 2014-yilda ishlab chiqqan. Nima bo'lgan? Shoh tushib ketdi. Mashinaning o'ziga shoh tushgan bo'ldi. Bo'ldi-a? Dal bo'lmagan. Qolgan joyi top toza. Top toza. 2014 son. Metan gazlari bor. Metan gaz qo'yilgan 2 oy bo'lgan. Gaz qo'yilgan 2 oy bo'lgan. Konditsioner bor, gidravlika bor. Metan gaz bor. Godzilla 2014. Shunga qilingan. Doim kelamiz. Xo'p. Keling, ko'ring. Mana salon holatlari, luks poliklar bor. Sinamiz holatlari akkuratni. Bu nima rolni qo'ygan? Rol. Rol nimani kiydi? Rol nimani kiydi? Hyundai rol qo'yilgan. 3-chi pakalini
Metan. Polni shunga qilingan ekan mashinamiz. Bagaj holatlarimiz 100 talik metan. Top-toza. Kulich kalitlar bor. Zapaska balonlar bor. Xo'p. Bitta shunchi 5-6 metr tushgan bo'ldi. Bo'ldi-a? Top-toza. Bitta shijoyi sog' chiqib ketganidan top-toza. Ha, top-toza. Probega qancha? Probega 124,500. 2014. Narxi 6900 so'mimizni kami bor. Kami bor, ha, kelishtiramizmi? Ha, kami bor, kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Variant bartergacha? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Naqd. Xo'p, telefon nomeringiz aka? Mamun ko'rsatib qo'yaveraymi? Nomer ko'rsatib. Matar Xodavoy nimalar hech qayerda ish yo'qmi? Shunda olasiz qaydiz. Xo'p, 90. Telefon nomerlari 33lik 331 87 77. 93lik 702 05 83. Variant parterga qanday qilamiz aka? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga. 6400. Kam bor. Kam bor. Ikkala mana kimga yoqsa. Faqat kapotida shoq tushib ketgan ekan, qolgan joylari top-toza. Nexia 2 avtomobilimiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, mana 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobilimiz. Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun. Xo'p, motor holatlarimiz. Motori nechi? 1.5 motor. 1.5 motor. Gaz o'rnatilmagan, benzinda yurgan mashinamiz. Xo'p. Balon holatlaridan boshlasak, balon holatlari o'rtacha, 14lik balonlar. Xo'p, salon holatlarimiz 2005. Xo'p. Obshikalar shu chiroyli chiqqan. Avlo material, elektronni. Xo'p, sidinerlar, chexollar bor. Mashinamiz salon holatlari 2005 Sebr. Mana. Mashinamiz benzinda yurgan. Shunga qilinganmi aka orqa? Shunga qilingan. Zapaska baga shunga qilingan. Zapaska hammasi joyi turibdi. Zapaska bolonlar bormi? Bor, bor, bor. Kulich kalitlari hammasi bor. Kraskasi qayerda bor aka buni? Kraska kirillo orqa eshigida. Orqa kiril, oldi kirillarda. Yerlari orqa eshigi. Xo'p. Luklar bor ekan-a? Bor. Bor. Ichiga o'tmaganmi, strash narsasi yo'qmi? Yo'q. Probega qancha buni? 500 ming yurgan. 500 ming yurgan. Yurgan. 4.5 bo'ladi. 4.5? Kelishiladi. Kelishiladi-a? Variant barterga qanday bo'ldi? Pul yetmaganlarga faqat naqdga 4.5 davomida o'tib beriladi. 4 minglarga beraveramizmi aka, kelsa? Yo'q, bo'ldi. 4.3 deb. 4.3 beraveramiz, ha? Xo'p. Telefon nomeringiz aka? 99.3 3.0 41.40 raqamiga telefon qilsa 43 ga mana Nexia 1 ideal sarsanidagi kelamiz. Nexia 1 so'ragan kelamiz uchun